şu 8 toifa ayoldan barcha Rabbim Allah degan mu'min musulmon bandalaringni asragin ham deb duo qilib qo'ygan tagidan. Nima uchun desa, bu 8 toifa ayol qaysi xonadonga kirsa o'lib o'zi bilan g'am, o'zi bilan tashvish olib kiradi. O'zi bilan yashagan erni insul qiladigan ham, infarkt qiladigan ham, davleniya qiladigan ham, saxr kasaliga chalintiradigan ham, boshini g'urbatga tikib qo'yadigan ayollardir bu 8 toifa ayollar. Bularni birortasidan yaxshilik umid qilib bo'lmaydi. Bular bilan yashagan inson umri xazon bo'lib dunyoda g'urbat bilan qabrga kirib o'lib ketadi. O'libgina qutiladi. Qo'shning yomon bo'lsa, ko'chib qutilasan, xotining yomon bo'lsa, o'lib qutilasan degan ayollar mana shu 8 toifa ayollar bo'ladi birodarlar. Mana shu ayollarning bittasi birodarlar, yaxshilab eshitib olinglar. O'zi dunyoga kelib tuqqan bolasini, o'g'lini, qizini o'zini qalbida eriga nisbatan adovati bor, dushmanchiligi bor eriga nisbatan. Nimadandir dushmanchilik qilib qo'ygan. Balki ayoli eri boshqa ayolga uylashib qolgandir, yoki ikkinchi ayolga uylanib qolgandir, yoki shu sababdan ko'ra eriga adovat paydo qilib qolgan qalbida-da mana shu adovatni o'g'liga, qiziga birma-bir singdiradigan ayol. Bu sani otangga emas. Ota bo'lib bu senga nima qilib berdi? Buni ota demagin. Mana ko'rding, bizarni tashab ketdi, palon qildi, tugun qildi degan gaplarni singdirib, bolalarni ongini zaharlaydigan iflos ayollardan bittasi mana shu ayol. Ming afsuski, hozir oilaviy mojarolarda ko'ryapmiz. Birodarlar, bunaqa ayollar 99% tashkil etadi. Kamdan kami bu sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. İnşallah.